yuki taxlangan, ketishga tayyor. Bu qo'shinlar Kobulga borishga, zarur bo'lsa, ko'chirish ishlarida ko'maklashishga tayyor. Mudofaa vaziri ular bilan birga. U shoshilish kerak deydi. Vaqtimiz tig'iz. Biz AQSh qo'shinlari yana qancha vaqt qolishlarini bilmaymiz. U odamlarni olib chiqib ketish uchun hukumatimiz Amerikadan shu yakunidan keyin ham Afg'onistonda qolishini so'rashi kerak. Biroq Britaniya u yerga Amerikasiz yolg'iz bormaydi deydi. Amerikadan keyin u yerda qolish ehtimoli bor deb o'ylamayman. Agar chiqish fursati hatto 1-2 kunga uzaytirilsa ham, biz ko'proq odamlarni olib chiqqan bo'lardik. Haftalar emas, soatlarimiz qoldi xolos. Biz ularning har bir soniyasidan foydalanib qolishimiz zarur. Londondagi ichki ishlar vazirligi qarshisida to'plangan Britaniyadagi afg'onlar hukumatdan xorijiy qo'shinlarga yordamlashgan va Taliban qatag'onidan qo'rqayotgan yaqinlarini tashlab qo'ymaslikka chaqirdilar. Yirik yettilik rahbarlari Korumulda uchrashganlarida hamma tabassumda edi. Ularning bugungi virtual uchrashuvida bu tabassum bo'lmasligi mumkin. Britaniya bosh vaziri Amerika prezidenti bilan kecha ko'chirish masalasini gaplashdi. U Afg'onistonda ko'proq qolishni so'raydi deb kutilyapti. Ammo bunga Taliban rozi bo'lishi dargumon. Ayrimlar odamlarni olib chiqmaslik yana zo'ravonlikka yetaklaydi degan fikrda. Biz aeroportdan chiqib ketishga, odamlarni olib chiqish uchun Taliban bilan jangga kirishishga tayyor bo'lishimiz kerak edi. Ammo buni men imkonsiz narsa deb o'ylayman. Afg'oniston hodisalarga javob amallaridan keyin vazirlar ko'chirish ishlari boshlandi. Oxirgi 10 kunda 6,5 mingdan ziyod odam olib kelindi deyishadi. Lekin o'zlarining e'tirofiga Britaniya bu ishda Amerika qo'liga qarab qolgan. Shunday ekan Boris Jonsonning diplomatik urinishlari cheklangan. Odamlar qolib ketadigan ko'rinadi. Muxolifatdagi liberallar partiyasi oxirgi muddatgacha kutish kerak emas edi deydi. Bizning hukumatimiz qo'shinlarni olib chiqish rejasini o'zgartirishga harakat qilganining isboti yo'q. Holbuki buni bilishganiga 1,5 yil bo'ldi. Hukumat amaliyot to'xtaganida ham qochqinlarni qo'shni mamlakatlar orqali olib chiqishning boshqa yo'llari ham bor deydi. Ammo bu tafsiloti mafhum, mushkulligi ayon reja. Bu hech kim oldindan ko'rilmagan inqiroz murakkabligining dalolatidir.